Zakazni tushishini qaranglar, azizlar. Anor kafe, Iskandar Diyorov, Xalq bank, Yoqutli bog', военкомат, Sariosiyo Center, hokimiyat, Yoqutli bog', Sulton Burger, Sariosiyo, военкомат, hokimiyat, Yoqutli bog', buyoq Xonim qishloq, O'zbekiston, Emso, Bellur, Xonim, Sariosiyo, aeroport, hamma joyga zakaz kamida 30 tami zakaz turibdi. Alo taksida, представить qiling, hozir men sonni ham ko'rsataman. 21 ta zakaz turibdi ekan. Meni qaranglar, olasiz o'zim, men qayerdaman? Dashnobod поворот mana. Dashnobod поворот ida turibman. Odam bo'larmikan deb. Hozir Sariosiyo Centerga bo'lsam, mana bu yerdan zakaz tushadida, azizlar. Bu yangi yil kechasidagi zakazlar tushyapti bu yerga. 18 ta qoldi. Osh bo'lsin, молодец. Alo taksida вообще zakaz огонь, lekin bitta ham zakaz yo'q. Nimada? Onlayn taksida zakaz yo'q.